Всем привет, дорогие друзья! Я хочу запустить конкурс токенов на этом канале YouTube. Наши условия очень просты. Подписывайтесь на мой канал. Оставьте комментарий под этим видео. Нажмите лайк. Напишите ник в комментарии. Конкурс продлится до 9 мая. Победитель будет определен в прямом эфире 10 мая. Endi esa o'zbek do'stlarimiz uchun o'zbek tilida aytib bermoqchiman. Hammaga salom qadrli do'stlar. Men ushbu YouTube kanalimda jetonlik konkursi uyushtirmoqchiman. Shartlarimiz juda oson. Mening kanalimga a'zo bo'ling. Ushbu video ostida izoh qoldiring, ya'ni kommentariy yozasiz. Kommentariydan keyin like bosasiz. Ushbu yozgan kommentariyingizda sizni Art of War o'yinidagi nikingiz, ya'ni qaysi nikda o'ynatgan bo'lsangiz, o'sha nikni yozib qoldirishingiz kerak bo'ladi. Konkurs 9-maygacha davom etadi. 10-may kuni jonli efirda, streamda yutgan kishini aniqlaymiz. Buning uchun siz juda ham e'tiborli bo'lib qatnashsangiz, balkim siz ushbu odamlar ichidan g'olib bo'lishingiz mumkin. Hammaga xayr. Hammaga omad tilab qolaman.